hörmətli Şərq Türkistanlıq qarindaşlar. Şərq Türkistan xəbər agentliyining xəbərlər proqramısida görüşіңizlərni qızğın qarşı alamiz. Tövəndə təfsili məzmunlarını diqqətinizə sunumuz. Şərq Türkistan sürgündü hökuməti Barin inqilobining 35 yilligini xatırlash münasibəti bilan 5 aprel kuni Amerika va Kanada qatorliq davlatlarda namoyish o'tkazib, xalqaro jamiyat Amerika başlıq dünyanın hər qaysı joylaridagi davlatlardan Şərq Türkistandagi irqiy qirg'inchilikni oxirlashtirish, Şərq Türkistanning mustaqilligini asliga keltirish ko'rishini qo'llashga chaqiriq qildi. Washingtonda Oqsaroyning oldida o'tkazilgan namoyishga Şərq Türkistan sürgündü hökuməti, Şərq Türkistan sürgündü parlamenti, Şərq Türkistan Milliy fondi, Şərq Türkistan Milliy uyg'unish harakati a'zolari qatnashdi. Namoyish kirish so'z va davlat marshimizning yangrışı bilan boshlandi. Orqadan Şərq Türkistan sürgündü hökumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyor apandi axborot e'lon qilib mundaq dedi. Assalomu alaykum xonimlar va apandilar. Biz bugun, ya'ni 2025-yili 5-aprel kuni Oqsaroyning oldiga Barin inqilobining tragediyasini xotirlash munosabati bilan Şərq Türkistan xalqining qonunliq qarshilik ko'rsatib, qurbon berish va tavranmas iroda, qat'iy ro'ydan faxrlanib ilhom olish uchun jam bo'ldik. Bundan 35 yil ilgari Şərq Türkistanning markazidagi Barin yezisida Şərq Türkistan xalqi erkinligi va izzat hurmatini qo'g'dash uchun Xitoyning irqiy qirg'inchilik, mustamlika, ishg'ol qilishiga qarshi qo'zg'aldi. Yo'qotilishga qarshi turib, mavjudligini saqlab qolish, bolalari uchun, vatani uchun, Alloh bergan huquqini qo'g'dab qolish uchun o'rnidan dast turdi. Bu inqilob xudosiz, rayimsiz ishg'olchi Xitoy hokimiyati tomonidan bostirildi. 1990-yili 5-aprel kuni Zaydin Yusuf boshchiligidagi yuzlagan Şərq Türkistanlıqlar Xitoyning atalmış planlıq to'g'ri siyosatining natijasida borliqqa kelgan Barin yezisidagi 280 nafar ayolning hamilasini tushirib etishdek vahshiyliklarga qarshilik ko'rsatdi. Barin inqilobi yolg'iz bir voqea bo'lib qolmasdan, balki xalqimizni yer yuzidan yo'qotishni maqsad qilgan sistemlik etnik tozalash, irqiy qirg'inchilik siyosatining ijro qilinishidan iborat. Xalqimiz tinch yo'l bilan o'zining mavjudligini saqlab qolishni talab qilganda, Xitoy hokimiyati tikuchar qatorliq ilg'or qurollangan 20 mingdan ortiq askarni ishga solib, 12 kun ichida 3 mingdan ortiq Şərq Türkistanlikni vahshiylarcha qatl qildi. Undan keyin 7600 nafardan ortiq Şərq Türkistanlik tutqun qilindi. Minglarchasi turmaga tashlandi, o'ldirildi. Xitoy gerçi bu inqilobni vahshiylarcha bostirgan bo'lsa-mu, xalqimizning qalbida mangu o'chmaydigan hurlik o'ti tutashdi. Biz bu yerga jam bo'lib, yolg'iz shahidlarni xotirlab qolmay, balki ularning to'kkan qonlarining behuda ketmaydiganligini jakarlaymiz. Barin inqilobi mustamlikchi tashqi kuchlarning 60 yildan beri xalqimizni yo'qotishni maqsad qilgan tinch urushga qarshi ilib berilgan ham qonunliq ham haqliq inqilob bo'lib, Şərq Türkistan xalqining egilmas sunmas irodasining namoyandasi. Haqiqat shuki, Şərq Türkistan azaldan Xitoyning bir partisi bo'lib boqmadi va mangu bir partisi bo'lmaydi. Mazkur inqilob dunyoga xalqimizning chet el zumgarligiga bo'y egmaydiganligini, o'z taqdirini o'zi belgilash huquqidan voz kechmaydiganligini, taslim bo'lmaydiganligini tushundirdi. 35 yildan keyingi bugungi kunda Barindagi irqiy qirg'inchilik 2014-yildan keyin texmi kengaydi. İşğalçı hakimiyet Şərq Türkistandagi Uyg'ur, Qozoq qatorliq Turkiya xalqini yo'qotish uchun texmi keng ko'lamda qirg'inchilik harakati boshlatdi. 3 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlar jazo lagerlari va turmalarga qamaldi. Millionlaganlari majburiy emgak lagerlariga qamaldi. 1 milliondan ortiq bolalar oilasidan ayirib etilib, Xitoyning davlat qo'llagan yetimxonalarida va yotoqliq maktablarga o'rinlashtirilib, mingisi yo'yildi. Tili va e'tiqodidan ayirib etildi. 100 minglagan Şərq Türkistan ayollar majburiy tug'mas qilib etildi. Tug'ilish oldidagi millionlagan bovoqlar onasining qo'sqidan majburiy tushirib etildi. 16 mingdan ortiq masjid va qabristonliklar, kultur markazlari sistemlik turda buzib etildi. Nurg'unlari oraxona, taqchi markazlari Kompartiyaning tashviqot klublariga aylantirildi. Bu o'tmishda yuz bergan ishlar bo'lmasdan, hozir yuz berayotgan ishlar. Texnik qo'rqinchligi Xitoyning organ sanoatida inson organlarini setish maqsadida 10 minglarcha yoshning organlarining sug'urib olinib, o'ldirilganligini ochiq-oshkora aytishga bo'ladi. Bu maxfiy kelishim bo'lmasdan, balki Xitoyning hujjatlarida isbotlangan, hatto aerodromga tutashgan organ to'shiladigan alohida yo'l borligi aniq. Bizning xalqimizning badallari tuvarga aylangan. Xalqimiz Xitoyning ehtiyoji bo'yicha o'ltirilyapti.
Xitoy hukumati va Xitoy Kompartiyasi jonivorlashgan razil, murakkab bir sistema. Dunyo va xalqaro jamiyat buni to'xtatish uchun hech qanday harakat qilmadi. Dunyodagi eng kuchli hukumatning oldiga kelib, qonunga, haq-huquqqa, axloqiy vazifaga asoslangan holda istaklarimizni o'ttirg'a qo'yyapmiz. Erkinlik, adolat, zulmga qarshi turish prinsipi asosiga qurilgan Amerika Qo'shma Shtatlari cho'qim Xitoyga qarshi harakatlanishi kerak. Quruq gapning vaqti o'tdi. Simvollik sharatning muddati allaburun to'shdi. Vaqt hal qilish vaqti. Biz Amerika hukumati va dunyodagi barliq hukumatlarni Sharq Turkistonni Xitoy tarafidan 1949-yili qonunsiz ishg'ol qilingan davlat deb e'tirof qilishga chaqiramiz. Xitoy necha 10 yillardan beri o'sak so'z tarqitib, saxta xarita shakllantirib, Sharq Turkiston haqida saxta tarix to'qib, Sharq Turkiston masalasini o'zining ichki masalasiga aylantirib oldi. Sharq Turkiston aslida egalik huquqliq bir davlat edi. Bizning o'zimizning davlati, o'zimizning bayrog'i, o'zimizning pasporti, armiyamiz bo'lgan. Ayni vaqtdagi hukumatlar bilan kuchlik diplomatik aloqamiz bo'lgan. Biz mustaqilligimizni bir qatim emas, balki 1864-yili, 1933-yili, 1944-yili jami 3 qatim jakarlagan bo'lsaqmi, chet elning harbiy ishg'oliyati ostida qoldik. Xitoy davlatimizni qonunsiz ishg'ol qilib oldi. Amerika Sovet ittifoqining Baltiq davlatlariga bo'lgan ishg'oliyatini ayblaganidek, Xitoyning Sharq Turkiston va Tibetga bo'lgan qonunsiz ishg'oliyatini ayblashi kerak. Texmi muhimi, Amerika darhol konkret harakat qo'llanib, Xitoyning jinoyatlarini surishti qilishi lozim. Amerika va xalqaro jamiyat cho'qim irqiy qirg'inchilikning oldini olish ahdnomasining ro'yiga amal qilib, o'z majburiyatini ado qilishi. Xitoyning qilayotgan vahshiyliklarini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishi, izchil turda xalqaro ittifoqdoshlarining diplomatik, iqtisodiy, qonuniy jazo berishiga boshlamchilik qilishi kerak. Yolg'iz jazolash yetarlik emas. Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlarini qul amgikiga selish orqali ishlangan mollarga qarta savdo cheklamasi yurgizishni talab qilamiz. Irqiy qirg'inchilik va organ to'shishga sherik bo'layotganlarning jinoyatini surishtirish va jazolashini talab qilamiz. Amerika boshliq davlatlarning xalqaro jinoiy ishlar sudi va xalqaro adliya sudi orqali sukut qilishga majburlangan qurbonlar uchun adolatni elib kelishga chaqiramiz. Hurlikning betilini tushundigan, davlatning egalik huquqini qo'g'daydigan, dunyoviy zulmning xatiriga ishonadigan vatanparvarlardan tortib, g'ozilar har bir Amerika fuqarosigacha har kimga shuni bevosita demoqchimanki, Xitoy jahongirligi yolg'iz Sharq Turkiston uchun tahdid bo'lib qolmasdan, balki dunyoga tahdid. U Amerikaning eng chong dushmani. Xitoyning maqsadi yer shari iqtisodiga, yer shari institutlarga, yer shariga hokim bo'lish. Xitoy Amerika va dunyoning har qaysi joylaridagi institutlarga singib kirdi. Xitoy kuzatish texnikasini eksport qilib, mushu yerni o'z ichiga olgan har qaysi joylardagi xalqning erkinligini dafsanda qildi. Sharq Turkiston kurashning oldingi sepi. Amerika Sharq Turkiston bilan bir safda turish orqali Xitoyning urush mashinasini ojizlashtirib oladi. Amerika Sharq Turkiston mustaqilligining asliga kelishi va hurligiga yordam berish orqali Xitoyning jahongirlik xirislariga zarba bera oladi. Xitoy Sharq Turkistonda yadro sinoqi elib berib, 1964-yildan 1996-yilgacha jami 750 mingdan ortiq kishini o'ldirdi. Amerikaning havo armiya bazasi va aviamatka bazalariga hujum qildi. Olam bo'shliqi sun'iy hamrohiga kuzatish programmasini boshlatdi. Sharq Turkistonning erkinligi yolg'iz axloqiy majburiyat bo'lib qolmay, balki Amerikaning bexatarligi va dunyoning bexatarligi uchun strategik majburiyat. Prezident Trump uzun vaqtdan beri Xitoyning tahdidini tunib kelganlikdan, boshqalar Xitoyga bo'ysungandimi, Xitoyga qarshi tik turdi. Biz yana bir qatam Prezident Trumpni xalqaro jamiyatga boshlamchilik qilib, xuddi Reagan Berlin temining oldida tik turib, Gorbachevning tomni o'rganligini e'lon qilganidek, Sharq Turkistonning hozirgi ahvoliga ko'ngil bo'lib, Xi Jinpingning irqiy qirg'inchiligidan xoli o'r Sharq Turkistonning e'lon qilinishini umid qilamiz. Barin inqilobiy zulmga, boshqa davlatning
üstünlükisiga, boysundurishiga, ishg'oliyatiga qarshi kurash qilishning tanlash emas, balki vazifa ekanligini esimizga soladi. Şehitlerimizden kanları behude ketmeydi. Ularning qonlari sukut uchun to'kilmadi. Ular eng oxirgi nafaslargacha balaları qo'rqishsiz, erkin yashay oladigan, adolat hukm surgan kelgusi davlat uchun kuchlik chaqiriq qildi. Dunyo bu chaqiriqlarga javob berishi kerak. Biz Barin inqilobini va Xitoyning Sharq Turkistondagi vahshiy qilmishlarini asla unutib qolmaymiz. Biz Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun kurash qilishdan asla to'xtamaymiz. Biz izchil ovozimizni chiqaramiz, kurash qilamiz. Allohning yordami bilan biz bir kuni bayroqlarimiz izchil samoda lapildigan, xalqimiz erkin harakat qila oladigan, adolat tajalli bo'lgan, egilik huquqliq mustaqil Sharq Turkistonga qayta erishimiz. Haqiqat va adolatda turganlarga Alloh rahmat qilsin dedi. Arkadan Şarkı Türkistan Milli Uyg'unish harakatining oila ayollar direktori Amannisa Muxlisi xonim bayonot e'lon qilib, xonimlar va apandilar, yaxshimisizlar? Biz bu yerga ovozini chiqarishga chorasiz qolgan, dunyo tarafidan tashlab etilgan ayollar, onalar va bolalarning ovozini chiqarish uchun yig'ildik. 1990 yılı Şarkı Türkistan'ның barında işgalchi, irqiy qirg'inchilikchi Xitoy hokimiyati tarafidan yurgizilgan nüfus kontrol qilishni maqsad qilgan irqiy qirg'inchilik qilmishining bir turi bo'lgan 250 nafardan ortiq Uyg'ur ayolning homilasini majburiy tushirib etish sababidan Barin inqilobi portlagan bo'lib, ayollar izzat hurmatidan ayrilib qolmay, bolalarining kelichikidan ayrilib qoldi. Bu yolg'iz bir jinoyat bo'lib qolmasdan, uning qabih bo'lgan Xitoy 1949 yılı Şarkı Türkistan'ni işgal qilib olganda boshlatgan, hozirgacha izchil davomlashib kelayotgan, xalqimizning, ayollarimiz, bolalarimizning yuragini ezib kelayotgan irqiy qirg'inchilikning bir turi edi. Şarkı Türkistanlik ayollar majburiy homilasini tushirib etish, tug'mas qilib etish, Xitoy bilan to'y qilishga majburlanish, bosqinchilik qilishning nishoniga aylandi. Singillarimiz, onalarimiz, qizlarimiz, ochillarimiz qo'g'dalmadi. Yo'qotish nishoniga aylandi. Millionlab Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa turkiy xalqlar Xitoy tarbiyalash markazi deb atalgan jazo lagerlariga, qul emgak lagerlariga yoki turmalarga qamaldi. Haqiqat shuki, qamalgan ayollar bosqinchilik qilish, tug'mas qilib etish, psixikasini buzg'unchilikqa uchirtish qatorliq vahshiyliklarning qurboniga aylangan bo'lib, bu Xitoyning Sharq Turkiston xalqini yo'qotishdagi irqiy qirg'inchilikdan iborat. 1 milyondan ortiq Uyg'ur bolalari oilasidan majburiy ayirib etilib, davlat qo'llagan maktablarga o'rinlashtirilib, mingisi yuyilib, o'zlariga xos bo'lgan har qanday narsadan ayirib etildi. Ota-bobolari unutildirildi. Ularning kimligi, tili, dini, ro'yi buzg'unchilikqa uchirtilib, ishg'olchi hokimiyatning qurollariga aylantirildi. Ota-onalar bolalarining qayerda, qanday ahvolda ekanligidan xabarsiz qoldi. Men yolg'iz qo'g'dash maqsadida emas, bir ona bo'lish sifatim bilan ularning azobini his qilgan holda shuni aytmanki, bu tasavvur qilg'isiz bir vaziyat. Men bu onalarning har bir kunining qanday o'tayotganligini o'ylashga jur'atni qila olmayman. Ovozini chiqara olmaslik, yordamdan mahrum qilish va qayg'uning oxirlashgani yo'q. Uyg'ur ayollari Sharq Turkistonning ichida sukut qilishga majbur. Ularning huquqiy tartib ilinib qolmay, zulm va yo'qotishning qurboniga aylangan. Ular qarshilik ko'rsatolmaydi, bolalarini qo'g'day olmaydi. Ular o'zining tilida so'zlay olmaydi. Namoz, duo o'qiy olmaydi. Izzat obro'y bilan yashay olmaydi. Xitoy vatanimizni yolg'iz ishg'ol qilib olib qolmay, xalqimizni yo'qotib, bizning yiltizimizni quritib, kulturimiz, mavjudligimiz, kimligimizni yo'qotish urushi olib bormoqda. Dünya tomosha ko'rmoqda. Shuni oydinlashtirib olish kerakki, bu faqat kultur assimilyatsiyasi yoki xato tushuncha bo'lmasdan, qonun, axloq va insonlik o'lchami bo'yicha irqiy qirg'inchilikdan iborat. Dunyo bu vahshiyliklarni ko'rmasga selishni to'xtatishi kerak. Xitoyning jinoyati yolg'iz Uyg'ur xalqiga qartilgan jinoyat bo'lmasdan, insoniyatga qartilgan jinoyat. Bu jinoyat hargizmo kechirilmasligi, unutilmasligi kerak. Cho'ng qirg'inchilik, Bosniya qirg'inchiligi, Rivandagi qirg'inchilikda asla qayta takrorlanmasin deb va'da bergan xalqaro jamiyatning Sharq Turkistonda qirg'inchilik yuz berayotganda sukut qilishi tabiiy ahvol bo'lmasdan, irqiy qirg'inchilik jinoyatiga sheriklikdan iborat. Yolg'iz ayollar va bolalar statistika yoki son emas. Ularning masalasi boshqa, farqli bir masala emas. Ular inson, ular ona.
Ular kız, bala, dada. Ular dünyanın ornidan dast turishig'a muhtoj. Men dunyodagi har qanday ana, dada, har bir insonga shunday xitob qilamanki, siz insondek inson bo'lishingiz, Uyg'urlar duch kelgan irqiy qirg'inchilikqa qarshi o'rningizdan dast turishingiz kerak. Bu ishlarni Xitoyning ichki ishi deguvchilarning samiga shuni solmoqchimanki, Sharq Turkiston azaldan Xitoyning bir parchasi bo'lib boqmadi. Buni tarix isbotlaydi. Saddichin sepili Sharq Turkistonga so'qilmadi. Balki bizdan qo'g'dinish uchun Xitoyga so'qildi. Tilimiz, kulturimiz, dinimiz, kimligimiz tamoman farqli. Haqiqat oshkora. Sharq Turkiston azaldan Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarning egilik huquqliq davlati. Her bir hükümet, her bir teşkilat, her bir muhbir adalet için ornudan turgan her bir faaliyetçi başqacha qiyafet bilen irqiy qirg'inchilikni Sharq Turkistonning ishg'ol qilingan davlat ekanligini, Uyg'ur ayollar va bolalarning yo'qotilayotganligini e'tirof qilishi, yana kechikib ketishdan burun harakatga o'tishi, Uyg'urlarni qul qilishdan foyda oladigan shirkatlar bilan bo'lgan munosabatini uzishi, unsiz azob chekayotgan xalqimiz, jumladan ayollar va bolalar uchun Өр Sharq Turkistonning qo'llashi, irqiy qirg'inchilikning to'xtatilishini talab qilishi kerak. Sizlar yolg'iz emas, Sharq Turkiston xalqi, sizlar unutilmaysizlar. Sizlarning ovozinglarni biz chiqaramiz. Ovozimiz onasidan ayirib etilgan va tug'ilishdan mahrum qolgan bolalar bilan birga texmi yuqori chiqadi. Biz sizlar erkinlikka chiqmoqcha, makoninglar ozod bo'lmoqcha, Sharq Turkiston qayta mustaqil bo'lib, egilik huquqini asliga keltirmoqcha kurashdan to'xtamaymiz dedi. Axborot e'lon qilingandan keyin shuar to'lab Amerika boshliq davlatlarni harakat qo'llanishga chaqiriq qilindi. Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyer apandining xalqqa qilgan xitobiga quloq beraylik. Assalomu alaykum dunyoning barliq yerlardagi muhojiratdagi aziz Sharq Turkistonlik qarindoshlarim, aziz millatim, bugun 5 aprel 2025 yılı 1990 yıldaki 5 aprel barında kozgulangan Sharq Turkiston inkılavının 35 yıllıkini hatırlaş bilen biz bugün Amerika'nınki astarının aldıda Sharq Turkiston halkının avazını çıkarış bilen bir yerde turuptuk ve Sharq Turkiston halkınınki ergiz özgermegen arzusu, nişanı Sharq Turkistonning kim mustaqillikni keltirishni haqida xalqarani harakat qilishga chaqiriq qilyapmiz. Aziz qarindoshlar, biz yaqindan yozi, uzundan yozi desak bo'ldi, to'rlarda ko'ryapmiz. Umumiy xalqimiz bo'lib muhojiratchi xalqimiz jimjitlashib ketib bordi. Va dal Xitoy tajovuzchilarininki haligini dalmışu. Biz jimjitlashib ketsak qarindoshlar, biz o'zimiz yig'lamasak, biz o'zimizga ega chiqmasak, boshqalar kelib bizga ega chiqmaydi qarindoshlar. Buni necha qatim deb ketdik. Bizningki birdan-bir qutulish yo'limiz bor. Xuddi barında haqiqatan Sharq Turkistonning haqiqiy mujohidlari başka yerle gidip uruş kılmay, başka yerle gidip kılmay, Sharq Turkiston zeminida Xitoy tajovuzchilik qarshi kurash e'lon qilgan, urush e'lon qilgan va Sharq Turkistonning mustaqillik nasr keltirma deb jinidan, millidan, barliqidan voz kechgan shahidlarimiz, shahid mujohidlarimiz naslab bu yerda turyapmiz. Va bu asash ularning kelib qolgan kurashini aslaslan va u kurashninki Xitoylar tarafidan vahshiylikcha bostirilishini norozilik bildirish bilan emas, bilan qilmay, shularning izida menishning yo'lini izlanishimiz kerak aziz qarindoshlar. Biz dunyoning har qaysi joylaridagi teşkilatlarımız, aktivistlerimiz, faaliyetçilerimiz ve umumiy halkımız başkalar qanday ko'chga chiqadigan bo'lsa o'zining millatini deb, biz o'zimizning millatimizni deb, boshqalarni deb emas, o'zimizning millatimizni deb ko'chga chiqishimiz kerak.
Bu yerda nurg'un kishilar, masalan, boshqa millatlarni qo'llaydigan nurg'un kishilar ularning namoyishlariga chiqadi. Ularga qarshi ularga istoshlik bildirdi. Bizning o'zimizning qarindoshlarimiz, millatimizdan bo'lgan kishilar, xalqimizdan bo'lgan kishilar. Ammo o'zining davosiga, o'zininki kurashiga chiqmayotdi. Chiqmayotsa bu irqiy qirg'inchilikniki bugunga qadar bu irqiy qirg'inchilikning davomlashishiga biz o'zimiz oldi bilan Sharq Turkiston xalqi sababchi. Chunki biz qarshilik bermaganligimiz uchun, shu yetib olganligimiz uchun biz o'zimizningki katliamlarını, o'zimizning irqiy qirg'inchilikni shu sukutimiz orqali, shu qo'rqoqlik orqali qo'llayapmiz. Nomus qilaylik qarindoshlar. Bizning oldimizda eng oxirgi bir fursat bor. Bu fursatga biz tayyor turishimiz kerak qarindoshlar. Xalqaro vaziyat kiravotsan, inshaalloh bizga bir imkoniyatni, bir eng oxirgi fursatni Allohim bizga yaratib berayotgandek turibdi. Ama biz tayyor bo'lmasak, biz şu imkoniyatdan foydalanmasak, şu fursatni kaçırıp koysak, tamamen o'zimizning xalqimizni qirgan bo'lamiz. Dinimizden, milliy kimligimizden, hamma narsadan voz kechgan bo'lamiz qarindoshlar. Kiravatlan bizning mustaqil davlatimiz bo'lmay turib, bizningki kişilik huquqimiz, dini erkinlikimiz, obro' izzatimiz, insondek yashash qadriyatlarimiz bu yok. Bo'lmaydi. Buni kapolatlik qiladigan birdan bir narsa bor. U bo'lsa Sharq Turkiston davlatini qaytadan tiklash, Sharq Turkiston Cumhuriyetining mustaqilligini asli keltirish qarindoshlar. Bundan başka yol yok. Şunun için daim davet kılındık. Biz hammamiz qo'limizdan kelganini, çünkü Allah bizden qilolmaganimizdan hisob solmaydi. Qilolganimizdan imkoniyatimiz bor turib, eng az deganda noroziligimizni, ovozimizni chiqarmasak, biz insoniy burchimizni, musulmonlik burchimizni, Sharq Turkistonlik burchimizga xiyonat qilgan bo'lamiz. Ado qilmagan bo'lamiz. O'z xalqimizga, o'z dinimizga, o'z millatimizga xiyonat qilgan bo'lamiz qarindoshlar. Va buning jazosini hem bu dünyada hem ahirette tafsili masalalarni deb tinglaysizlar. Biz qo'limizdan keladigan barliq hareketlarni qilishimiz kerak. Biz o'zimizga kunda eng az deganda 5 minut o'zimizga aynaga qarab, bugun men Sharq Turkiston uchun nima ish qila oldim? Vatanimning qutuldirish uchun qanday hissa qo'sha oldim? Qarindoshlarimning qutulushi uchun qanday hissa qo'sha oldim? Nima ish qildim deb o'zimizdan so'rashimiz kerak qarindoshlar. Va nima ish qila olaymi deb qila olganimizni imkoniyatimiz bog'ich qilishimiz kerak qarindoshlar. Bo'lmasa biz Xitoylardan farqimiz bo'lmaydi. Shu o'zimizning xalqimizni o'zimiz qatlayam qilgan bilan o'xshash vaziyatga tushib qolamiz. Shuning bilan oxir bilan Allohim bizga, hammamizga, dunyoning har qaysi joylaridagi Sharq Turkistonliklarga jasorat ato qilsin, kuch-quvvat ato qilsin. Vatan, haqiqiy vatan sevgisi ato qilsin. Haqiqiy iymon ato qilsin. Ve Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun kurashga otlanadigan uchun jasorat ato qilsin. Ve bizni bilib bilmay millatimizga, davlatimizga, ulug' Sharq Turkiston mustaqillik da'voyimizga xoinlik qilib qilishdan, sotqinlik qilib qilishdan, dushmanlik qilib qilishdan saqlasin. Bizning safimizni xoinlardan, münafıklardan, casuslardan
saklasın ve hainlerini, münafıklarını ve barlık düşmanlarını yer bilen yaksan kıysın Allah'ım. Bizge öz panah edin. Şarkı Türkistan'ı azat kılış için veya ki şu yolda üleş için azat kılış için küreş kılıp üleş için bizge fırsatlarını, imkaniyetlerini yaratıp verişini ve öz panah edin. Özünki kandak yardım olsun yardımcılarını bizge maddi, manevi cihetten yardım kıladığın Şarkı Türkistan zeminini azat kılış için veya ki şu yolda küreş kılıp üleş için fırsatlarını, imkaniyetlerini yaratıp verişten ata kılsın. Ve inşallah bizge emmimiz olması mı, yerimiz olsun mu, bir az kısmımız olsun mu, ve mustakil Şarkı Türkistan'da yaşashni nasip kılsın. Avlodlarimizga ve mustakil Şarkı Türkistan'ni da çoğun bulaşka, şu yerde, şu devlette yaşashga nasip kılsın. Ve özümüzün, emmimizninki vatanimizga qaytib aşağıdaki urug' tuqqanlarimiz bilan, qarindoshlarimiz bilan, şu yurtdoshlarimiz bilan, şu tuproqimiz bilan qaytadan birik bo'lishga nasib qilsin. Aziz qarindoshlar, yana deydiganim, doim takrorlaydiganim, voz kechmanglar, umidsizlanmanglar. Bizga eng oxirgi bir fursat bor oldimizda. Eng oxirgi bir fursat kelyapti, shuningga hammamiz tayyor turishimiz kerak aziz qarindoshlar. Bir minutma voz kechmasligimiz kerak. Hech kim qilmasak mı? Sosyal medyada, meyli Facebook bo'lsin, Twitter bo'lsin, Xitoy düşmanimizga qanchalik zarba beralik, Sharq Turkistonga mustaqillik deyishdan boshqa din cho'g'roq Xitoyga zarba beradigan, ya'ni sosyal medya boshqa bir gap yo'q. Buni hammadan qilishimiz kerak. Bütün dunyoga bizning birdan bir talabimiz bor ekanligini, u bo'lsa Sharq Turkistonning mustaqilligini asli keltirish ekanligini, bizning birlam nishonimiz bor ekanligini, u bo'lsa Sharq Turkistonning mustaqilligini asli keltirish ekanligini va bizning birlam dushmanimiz bor ekanligini, u bo'lsa Xitoy tajovuzchilar ekanligini xalqaroga bildirishimiz kerak aziz qarindoshlar. Boshqalarninki suiqastlariga aldanmanglar. Nurg'un suiqastlar o'ylanayotdi. Nurg'un suiqastlar o'yinlanib kelib bugungi mushkul keldi. Ama Allah'ın izni bilen bu suiqastlarımı çuguladı ve asla çugulavatdı. Allah'ın izni bilen Xitoy ve Xitoyninki bexatarlik şerikleri, Xitoyninki halçıları mag'lub qiladi inşallah. Ularning oyunları, ularning suiqastları yer bilen yaksan bo'ladi inşallah. Ve mustaqil Sharq Turkiston Cumhuriyetininki asli kelishini ular asla tutanmaydi inşallah. Ve mustaqil Sharq Turkiston Cumhuriyeti asli kelgan chaqda bu dünyada zaten körüdür bu münafıklar, hainler. Ama bu dünyada mı adalet yüzlenir o münafıklar, hainler, casuslar inşallah. Rahmet. Ama Allah'ın ki bu uluk gününler hayırlık olsun. Şu bağrındaki şehitlerimizin ki ruhi biz bilen her daimde olsun. Ve şulanın yolu da, şulanın ki izi de, şuladek Şarkı Türkistan'ın müstakillik nesli keltirişin can meydanında küreş kılışka Allah bizge şu fırsatlarını sizden nasip kılgan. Amin. Assalamu alaikum. Sharq Turkiston xalqining orzusiga, tushunchasiga va fikr ideyasiga hech qanday bir guruh va hech qanday bir taraf vakillik qila olmaydi. Xalq uchun ishlamoqchi bo'lgan har bir xalqchi amaliyotda mustaqil bo'lgan va mahdud bo'lmagan, ya'ni ma'lum bir taraf yoki iqimning bo'yinturqiga kirib qolgan ushbu ma'naviy manbaning bir mahsuli veya bir tomchisi bo'la olganda, ondan uning jimiy harakati milliy va umumiy bir mohiyatga ega bo'la oladi. Bundaq ahvolda biror guruh, biror sinf yoki biror iqim maslak g'avg'olarining tug'ilishini ko'rishga imkoniyat qolmaydi.
Әң ахырда şu muhokama va mulohazani o'tirg'a tashlaymizki, bizning tutib maqmoqchi bo'lganimiz millat mujodilasidir. Guruh jidili emas. Hech bir guruh xalqqa vakillik qila olmaydi, chunki xalqning fikri va tushunchasi mahdud emas, balki mustaqildir. Burhan Muhammadning tarjimasidagi millat mujodilasimi yoki guruh jidilimi nomli maqoladan elindi. Manba Erkizdi 252 son 1949 yili 16 mart. Bizga vaqt ayırğınыңlar üçün köpdən köp rəhmət. Kelar qıtımqı proqramımızda görüşkəcə Allah'a amanet bolğaysızlar.